Avval xabar berganimizdek, Toshkentdagi Humo muz sporti arenasi 15 mart kuni ochiladi. 7 qavatdan iborat ushbu majmua 12 ming tomoshabinga mo'ljallangan. Bugun kunning birinchi yarmida mazkur arenada ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani tashkil etildi. Hozir shu haqda. Tarixiy onlar tobora yaqinlashmoqda. Yana bir necha kundan so'ng aniqrog'i 15 mart sanasida poytaxtimizda muhtasham Humo arenasi foydalanishga topshiriladi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan qurilishi 2017 yilning fevral oyida boshlangan mazkur majmuada 2 yil mobaynida ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilib, Humo o'z mahobati, imkoniyati, qulayliklari bilan nafaqat O'zbekistonda, Markaziy Osiyoda, balki mustaqil davlatlar hamdo'stligida ham yagona arenaga aylanmoqda. Matbuot anjumanida ushbu inshootning ilk qurilish jarayonidan to hozirga qadar amalga oshirilgan keng ko'lamdagi sayyoh harakatlar, undagi imkoniyatlar, sharoitlar, zallar haqida batafsil ma'lumot berildi. 9 gektarlik hududda qad rostlayotgan Humo arenasi ko'p tarmoqli bo'lib, u ham muz saroyi, ham basketbol, voleybol, gandbol, mini-futbol, boks, taekvondo kabi yana 10 yaqin sport turlari bo'yicha musobaqalar o'tadigan maskan, qolaversa, ulkan konsert zali vazifasini ham o'taydi. Asosiy arena 12500 tomoshabinga mo'ljallangan bo'lib, uning o'lchamlari olimpiada standartlariga mos, 60×30 hajmda qurilgan. Uni shuningdek KHL va NHL standartlariga ham o'tkazish mumkin. Bundan tashqari Humo mashq zallari, sport muzeyi, fitness markaz, sport do'konlari, restoranlar va 5 qavatli avtoturargohni ham o'z ichiga olgan. Shisha va metaldan ishlangan majmua o'zida zamonaviy high-tech uslubini mujassamlashtirgan bo'lib, qurilishida aqlli va energiya tejovchi yashil texnologiyalardan foydalanilgan. Yangi muz saroyi zamonaviy me'morchilik yechimlari, ilg'or texnologiyalar hamda milliy me'morchilik san'atining mahsuli. Albatta, bunday ulkan muz saroyi foydalanishga topshirilishi yurtimizda eng avvalo xokkey, figurali uchish, short track, curling kabi yo'nalishlar rivojiga xizmat qiladi. Humo arenasining foydalanishga topshirilishi yurtimiz sport sohasidan muhim o'rin egallashi tabiiy. Shu bois uning tantanali ochilish marosimini haqiqiy bayram sifatida tashkil etish uchun alohida hozirlik ko'rilmoqda. Tadbirga Pavel Buri, Vitaliy Proxorov kabi jahon xokkeyining afsonalari taklif etilgan. Figurali uchish bo'yicha olimpiada chempioni Tatiana Navka, qolaversa, yurtimizning ushbu yo'nalish bo'yicha yetakchi sportchilar ham o'zlarining yorqin kompozitsiyalari bilan yig'ilganlarni xushnud etishadi. Shuningdek, o'zbek va xorij estradasining yulduzlari ham tantanali marosimda o'z dasturlari bilan ishtirok etadilar. Bir so'z bilan aytganda, 15 mart kuni Humo arenasi haqiqiy sport va san'at bayramiga guvoh bo'ladi.